Rossiya fuqaroligini olish uchun muhojirlar orasida eng ommaviylashgan usul rossiyalik bilan turmush qurishdir. Buxorolik Shokir Hasanov ham shu imtiyozdan foydalanish harakatida. Bu borada ilk bosqichlardan o'tdi. 2 yil oldin rossiyalik ayolga uylandi. Rasmiy nikoh asosida vaqtinchalik yashashga ruxsatnomani olib, yashash guvohnomasiga hujjat topshirdi. Ammo kutilmagan vaziyat kechiradi. Moskvaga kelganimga 17 yil bo'lib, 18-chi yilga ketgan paytda o'z-o'zidan deportga tushib turibman. Endi o'z-o'zidan bo'lmasa kerak? Ha, o'z-o'zidan bo'lmasa kerak. To'g'ri, men ham aybim bor. Aybim shu, tayinli hozircha ish yo'q paytida bir nimadir bor, bir-biridan non topib kirish kerak uyga. Mana bu O'zbekistondan keladigan nos savdosini vaqtincha bir shug'ullanib, shu nos sotib turgan joyimda meni qo'lga oldilar. Nos uchun hech qanaqa statya topolmadilar-da, lekin menga 18-10, ya'ni buni registratsiyasi yo'q, patenti yo'q deyilgan statya bilan meni ayblab, o'sha uchastka bo'yi shaxsiy xusumati uchun o'ch olyapman. Sizda nima xusumati bor uni? Ha, uni ham aytaman. Biz 18 yil fevral oyidan kelib o'sha mitinglarda 38 domda sinemat qildik, ijaraga oldik bir xonani. Bu xona shularga tegishli. Chiqib ketgan paytimizda 9000 pulimiz qolib ketgan. Bizni kim egasi ekanligi qiziqtirmadi. Biz o'sha manzilga hujumni boshladikda falon psixologiya joylariga yozdik. Birinchi marta javob oldik, keldik, ular topilmadi. Ikkinchi marta javob oldik, keldi, topilmadi. Axir Sabyaninga ikkinchi marta yozganimizdan keyin Sabyanni topshirib berdi administratsiyaga. Administratsiyadan borgandan keyin hali uydagilar kelyapti. O'sha 9000 uchun 9000 rublni undirish uchun Sabyaninga xat bilan chiqdingiz. Masalan, menga yo'q yerdan statya qo'yapti. 18-10. Menga RVPM bor. Vidno jitelstvoga topshirib qo'yman. Ayolim bilan 17 yildan beri ZAGSdamiz, birga yashaymiz. U ham menga o'sha yerda berdi ham turish huquqini beradi, Vladimirdan turish huquqini beradi. Yo'q, bu odam bu bilan hisoblashmadi. Kechirasiz, RVP sizga agar Vladimirda qilingan bo'lsa, faqat Vladimirda yashash, ishlash huquqini beradi. Moskvada bo'lsa, Moskvada. Hozir siz aytayapsizki, RVPM bor, Vladimirda. Ha, Vladimirda. Moskvaga o'tmaydimi? O'tmaydi men. Hozir mana shu yerda men pand deb turibman. Ammo Shokir Hasanov taslim bo'lib O'zbekistonga qaytib ketmoqchi emas. U Grajdanskiy sodestiya tashkiloti advokatlari ko'magida sud qarori ustidan shikoyat yozgan. Taqiqni bekor qilish uchun asosi ham bor. Ayolining Rossiya fuqarosi ekanligi. Shu ayolim aytayapti, "Mana men seni podarishka qilaman. Nima, men senga qo'llab-quvvatlayman." Endi bu hayot. Hayotda odam yo'l o'qtarish uchun kerak bo'lsa qayergadir, balki iloji yo'q yerdir, izmiga bo'yin sunib boradi. Men shu izmiga bo'yin sunib kelyapman. Yomonlik qilmayman, chunki men 12 yildan non yeganimdan keyin hayotim bunday bo'lib ketgan paytda men kelib o'zimga nima qildimki, men nimadir ish qilishim kerak. Ma'lumotim oliy. Masalan, o'zimizda ham ko'p ishlar qilganman, ko'p joylarda ishlaganman. Lekin bu yerda ham endi Navoiy bobomiz mana haykallar yonida deb aytaman, hunarni asrabon netkimdir oxir olib tuproqqa ham ketkimdir. Oliy ma'lumotlarni. Oliy ma'lumot deyman deyapsiz. Misolchun ertaga bu admin bo'ladi, bekor qilinadi, nima fuqarolik olasiz. Inshaalloh. Shu yerlarda qolib ketmoqchimiz demak. Men bu ishni qilganimga bu yerda qolishim yoki u yerga borishim bu muammo emas. Hech kim mani u yerga bor. U yerda ham uyim bor. Bitta emas, ikkita uyim bor. Endi qariligim o'rda bo'ladi. Lekin tushgacha kunduzdan nimadir qilishim kerak. Ikkita o'g'lim bor, uylangan. Ularga ham sharoit qilib berishim kerak. Qishlog'imga, yurtimga juda katta nafim tekkan odamman. Yana men imkoniyatlarimni kengaytirsam, shu xalqimga bir qaysidir jihatdan bir xizmat qilish niyatim bor. Buxorolik Shokir Hasanov Rossiyadagi nikohi uchun fuqarolikdan boshqa sabablari ham borligini aytadi. Bosh amon bo'lsin, yaxshi ayol. Men hech narsa demayman, ikki qo'limni ko'tarib tan beraman. Ayolingiz ketishga rozimilar? Ketishga ham rozi, qolishga ham rozi. Bu faqat men amon esan qolsam, men agar bu yerdan yetib chiqa olmasam, men bilan O'zbekistonga ketishga rozi. Bu yerda yana bir shaxsiy hayotimda bir lavhani aytay. O'zbek ayol bilan yashadim. Faqat pul, pullar orasidan pul ketardi. Bolasiga pul ber, o'ziga bu bunaqangi narsa yo'q bu ayolda. Bu bir so'm ishlasa ham ketirib kassaga tashlaydi. Mana pulim. Yana nimasi kerak?
bir ikinci farzandım bursa bari ikti oğlum bari eğlendi ikilesi yaptı. Bir adagi muhacir ayarlar sizde fakat polis üçün yaşaydı demek. Köpçülüge. Yani yeri bilen kegeller bundan istisna. Yok, umumən şey yalğız ayarlarını. Yalğız ayarlarını yani keçirəsiz biri kegenden ki pul üçün hiç nesilden kayıtma yaptı. Közüm bilen körüldürüm ben. Bu şeyle özbek bursa bana özbek mi? Sud qanday qaror chiqarishidan qat'iy nazar Shokir Hasanov o'zbekistonlik muhojirlarning Rossiyadagi hayotini yaxshilash uchun harakat qilmoqchi. Hamma narsasi bor odam biror uyga mehmonga keladimi yoki bir majbur yashayapti, registratsiya joyida emas, olib deport qilyaptilar. Bu narsalarni ko'tarib men prezidentga chiqaraman. Fuqarolik olishdan maqsadim shu. Qarigan choqimda soqolchani qo'yib, yaktakchani kiyib oshga boraman O'zbekistonda. Qishlog'imdan qo'ymasam. Lekin mana bu yerda men bugun kuchim borida, men nimadir qilmoqchiman, shu xalqqa xizmat qilmoqchiman.